Hammaga salom. Sizlar bilan Sardor va siz hafta yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Bu galgi dasturimizda DC studiyasida qanday kelishmovchiliklar kelib chiqmoqda? Marvelning afsonalar seriali nima haqida? WandaVision seriali necha qismdan iborat bo'ladi? Oy ritsari, Lochin va Qishki askar seriallari va Thorning 4-chi hamda O'rgimchak odamning 3-chi filmlarining so'nggi qaynoq ma'lumotlari. Yaxshilab o'rnashib oling, hafta yangiliklari. Bilasiz, Marvel studiyasi o'zining kelajakdagi barcha proyektlarining anonslarini qildi va ular qanday ketma-ketlikda va qachon premyera qilinishini esa oldingi videoda aytib o'tganman. Shunday ekan, ushbu videoni yuqoridagi tugmacha yoki video ostidagi ssilka orqali ko'rishingiz mumkin. Hozirda DC studiyasida ayrim kelishmovchiliklar kelib chiqmoqda. Ya'ni rejissyor Zack Snyder endi DC studiyasi uchun film suratga olmasligini aytib o'tdi. Eslatib o'taman, shu vaqtgacha Zack Snyder Polat odam, Batman Supermanga qarshi filmlarini suratga olgan. Hozirda esa o'zining Adolat Ligasi filmining ustida ishlar olib bormoqda. Snyder DC studiyasidan ketishining sababi unga erkinlik berilmayotganligida. Ya'ni Snyder filmlarni o'zi xohlaganidek suratga ola olmaydi. Studiyaning qat'iy berilgan ish rejasi bo'yicha ish olib borishi kerak. Bu esa rejissyorlarga yoqmaydi albatta. Bir tarafda esa Ray Fisher ijrosidagi Kiborg personajini Flash filmidan olib tashlashdi. Oldingi xabarlarga ko'ra, Flash filmida ko'plab eski personajlar qatnashishi aytilgan edi. Shu qatorda Kiborg ham. Endi esa Flash filmida Kiborg personajini ko'rmaymiz. Bunga sabab aktyor Ray Fisher Warner Bros studiyasi haqida ortiqcha gapirib yuborgani, ya'ni anchagina yomon gaplarni aytgan. Bu bilan Ray Fisher yomon aktyor deyishingiz mumkin, lekin unda emas. Aslida studiyaning o'zida ham katta ayib bor. Lekin Marvelda hozircha hammasi yaxshi. Yaqindagina esa, ya'ni 8-yanvar kuni Afsonalar nomli serialning 2-ta qismi premyera qilindi. Birinchi ikkita qism Wanda va Vision personajlariga tegishli bo'lgan. Har bir qism o'rtacha 8 daqiqadan davom etadi. Serialda yangi sahnalar yoki yangi bir hodisalar yo'q. Ya'ni shu vaqtgacha bo'lgan Marvel kino olamidagi filmlardan Wanda va Vision qatnashgan hodisalarni terib, bitta video qilishgan. Bunga sabab Wanda va Vision serialiga tayyorgarlik ko'rishimiz uchun. Ya'ni biz Wanda va Vision Marvel kino olamida qanday yo'llarni bosib o'tganini bilish uchun barcha filmlarni ko'rib chiqishimiz shart emas. Faqatgina ushbu 8 daqiqali videolarni ko'rsak bas. Serialni chiqarishdan maqsad ham shunday bo'lgan. Serialning 3-chi va 4-chi qismlari esa Lochin va Qishki askar serialining premyerasiga bir hafta qolganida chiqariladi va ushbu 3-chi va 4-chi qismlar Bucky va Lochinga tegishli bo'ladi. Qaytgancha serialning 1-chi va 2-chi qismlarini rus tilida Telegram kanalimda tomosha qilishingiz mumkin. Kanal ssilkasi video ostida. Oy ritsari serialini suratga olish kelayotgan mart oyida boshlanadi. Premyera esa 2022-yilning bahor yoki yoz fasliga rejalashtirilgan. Disney'ning bo'lib o'tgan Investor Day taqdimotida Kevin Feige ko'plab proyektlarni taqdim etgan edi. Oy ritsari serialidagi bosh rolni esa kim o'ynashini aytmagan edi. Endi esa aniq bo'ldi. Oy ritsari rolini Oscar Isaac ijro etadi. Ha, ko'pchilik ushbu rolni Keanu Reeves ijro etadi deb o'ylashgan edi, lekin unday bo'lib chiqmadi. Menimcha Marvel Keanu Reevesga boshqa rolni olib qo'ygan. Eng mos rollardan biri esa Arvoq poygachi roli. Keanu Reevesni Marvel kino olamida Arvoq poygachi personaji qiyofasida kutib qolamiz. Lochin va Qishki askar serialining aktyorlar ro'yxatiga Elijah Richardson qo'shildi. Ushbu aktyor serialda Eli Bradley, ya'ni vatanparvar personajini ijro etadi. Komikslarda ushbu personaj yosh qasoskorlar a'zosi bo'lgan. Loki seriali meni eng ko'p kutayotgan proyektlarimdan biri. Serialning 1-chi sezoni ushbu yilning may oyida premyera qilinadi. Lekin hali 1-chi sezon chiqmasidan oldin rasman 2-chi sezon ham suratga olinadi. Bu esa juda yaxshi. Yaqinda esa serial haqida ba'zi ishonarli mishmishlar tarqaldi. Richard Grant serialda qari Loki personajini ijro etadi. Serialning yovuzi esa sehrgar ayol bo'ladi va u Lokining qizi bo'lib chiqadi.
Balki ushbu treylerdagi Safi Demartinaning personaji ayol Loki emas, sehrgar ayol bo'lishi mumkin, ya'ni Lokining qizi. Yana serialning qaysidir vaqtida Loki shafqatsiz Thorning olamiga boradi. Bilasiz, o'zi serialda Loki vaqtlar aro va olamlar aro sayohat qiladi va ushbu sarguzashtlarining birida u aqldan ozgan Thorning olamiga borib qolishi ham mumkin. Ushbu treylerdagi personaj Thorga juda o'xshaydi. Qo'lida esa Mjolnirga o'xshagan qurol va kiyimi ham Thornikiga o'xshab ketadi. Demak, serialda biz Thorning ba'zi bir boshqacha versiyalarini ham ko'rishimiz mumkin. Yaqinda Yulduzlar Lordi personajini ijro etuvchi Chris Pratt, Drax rolini ijro etuvchi Dave Bautista, Nebula personajini ijro etuvchi Karen Gillan, Kraglin va ba'zida Raketa rolini ijro etuvchi Sean Gunn va boshqa bir qator aktyorlar Avstraliyaning Sydney shahriga uchib kelishdi. Hamda Mantis rolini ijro etuvchi aktrisa Pom Clementif va Groot personajiga ovoz beruvchi aktyor Vin Diesel ham allaqachon Avstraliyaning Sydney shahriga yetib kelishgan. Demak, Thor: Sevgi va momaqaldiroq filmida biz rasman galaktika qo'riqchilarini to'liq tarkibda ko'ramiz. Tom Holland O'rgimchak odam 3 filmini suratga olish ishlariga qaytdi. Ha, suratga olish ishlari biroz to'xtatilgan edi. Insiderlarning aytishicha esa yaqin bir oy ichida biz filmning suratga olish ishlaridan ko'plab rasmlarni ko'ramiz. Ya'ni suratga olish ishlaridan rasmlar internetga tarqala boshlaydi. Boshqa bir insiderlarning aytishicha esa Andrew Garfield va Tobey Maguire'lar o'z o'rgimchak odamlarini ijro etib, O'rgimchak odam 3 filmida suratga tushishni boshlab yuborishgan ekan. Yangiliklarda shunday deyishdi. Muxbirlar hech qachon aldamaydi. Xabarga ko'ra, Tobey Maguire'ni bu ishga ko'ndirish oson bo'lmagan. Aktyorning talablarini amalga oshirishib, uni rozi qilishgan. Ushbu xabarlar rost yoki yolg'onligini yaqin bir oy ichida bilib olamiz. Chunki suratga olish ishlaridan tarqagan rasmlarda Andrew Garfield va Tobey Maguire'larni ham ko'rib qolishimiz mumkin. Rasman WandaVision seriali 9 qismdan iborat bo'ladi. 15 yanvar kuni birdaniga 1-2 qism premyera qilinadi. Qolgan qismlar esa har hafta bittadan premyera qilina boshlanadi. Serialning 1-3 qismi esa kino tanqidchilarga ko'rsatildi va ularning fikrlari internetga chiqdi. Fikrlar ijobiy. Asosiylarini aytib o'taman. Serial dramatik va hazillarga boy bo'lgan. Dastlabki 3 qismda jang sahnalari deyarli yo'q. Serial Marvelning boshqa proyektlariga umuman o'xshamaydi. Elizabeth Olsen va Paul Bettanylar o'z rollarini a'lo darajada ijro etishgan. Hamda serialda komikslarga juda ko'plab belgilar qoldirilgan. Yana serial haqida rasmiy bo'lmasa-da, ishonchli insiderlardan xabarlar chiqdi. Evan Peters o'sha X odamlar filmlarida ijro etgan Smob rolini ijro etadi. Kobus Vandaga ta'sir o'tkazadi. Monica Rambeau serialning so'ngida o'z kuchiga ega bo'ladi. Hamda serialning so'ngida yana Doctor Strange ham qatnashadi. Yana bir bor eslatib o'taman, serialning premyerasi 15 yanvar kuni bo'lib o'tadi va serialni men o'z Telegram kanalimga joylab boraman. Shunday ekan, albatta Telegram kanalimga a'zo bo'lib qo'ying. Kanal ssilkasi video ostida. Albatta serialning har bir qismining alohida tahlil videosini ham qilaman. Shunday ekan, kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Video yoqqan bo'lsa likelaringizni ayamang. Yangiliklarga bo'lgan fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Yangi videolarda ko'rishguncha.